Putin Ukrayna'daki uruş tügemaguncha muzokara stoliga o'tirmaydi Sunak. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin va uning vakillari Ukrainadagi noqonuniy urushga chek qo'ymaguncha hech qachon qonuniy muzokaralar olib borilmaydi. Bu haqda Buyuk Britaniya bosh vaziri Rishi Sunak Indoneziyaning Bali orolida bo'lib o'tayotgan katta 20-talik yetakchilari sammiti doirasidagi matbuot anjumanida aytib o'tdi. Putinning xalqaro hamjamiyatda o'z o'rniga ega bo'lmagan hatto harakatlarni normallashtirish mumkin emas. Rossiyaning harakatlari barchani xavf ostiga qo'yadi. Ukraina xalqiga kerakli yordamni ko'rsatishda biz Britaniya tajribasining kengligi va chuqurligidan jumladan o'zimizni va ittifoqchilarimizni himoya qilish uchun foydalanamiz. Gap boshqa narsalar qatorida Britaniyaning yangi avlod kemalarini qurish haqida bormoqda, deydi Sunak. Uning so'zlariga ko'ra, katta 20-talik a'zolarining aksariyati Rossiya harakatlari qoralanishini kutmoqda. Ichki muxolifatni bostirgan va faqat zo'ravonlik yo'li bilan adolat niqobini taqib chiqargan Putin rejimi katta 20-talikda uning harakatlariga global qarshilik ovozini eshitishdi, dedi Sunak. Bundan tashqari press-relizda aytishlaricha, Rossiya tahdidi qarshisida xavfsizlikni kuchaytirish maqsadida Buyuk Britaniya va uning ittifoqchilari qurilayotgan 3 ta fregatdan tashqari 5 ta harbiy kema qurishga qaror qilgan.